Turfa olam, sizga dünyanın turli mamlakatlaridagi o'ziga xoslikni ko'rsatishda davom etadi. Biz biladigan guruchning shu kungacha jahonda 15 ming turi mavjud bo'lib, uni sayyoramizdagi 3,5 milliard odam har kuni iste'mol qilar ekan. Singapurda shunday qonun mavjud. Liftdan hojatxona o'rnida foydalanish qat'iyan taqiqlanadi. Buni bilmasligingiz mumkin. Nemis tili german tili guruhiga kiradi. Tasodifni qarang. Ingliz tili ham german tili guruhiga kirar ekan. Bilasizmi, Xitoydagi aksariyat tarixiy me'moriy obidalar asli xitoyliklar tomonidan emas, kelgindilar tomonidan barpo etilgan bo'lib, Pekindagi taqiqlangan shahar nomli katta me'moriy obida mo'g'ullar tomonidan qurilgan. Xuddi shu shahardagi osmondagi ibodatxona nomli ibodatxona esa manchurlar tomonidan barpo etilgan. Mariya Skladovskaya radiatsiya nurini kashf qilgani uchun Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan. 1934-yil 4-iyulda esa uning o'zi radiatsiya nuridan zararlanib halok bo'lgan. Aktyorlar yosh to'g'ri kelmasa ham rollarni ijro etishi mumkinligiga ko'p bora guvoh bo'lganmiz. Shunday misollardan birini keltiramiz. Sare Bernard 13 yoshda Juliettani rolini o'ynagan paytda 17 yoshda bo'lgan. Qo'y, o'rdak va xo'roz havo sharida parvoz qilgan yer yuzidagi birinchi jonivorlar bo'lgan. Ayiqlarni hech kim qanchalik tezlikda yugurishini aniq bilmasa kerak. Hozir aytamiz. Ayiqlar jon jahdi bilan yugursa soatiga 60 km tezlikka erisha olar ekan. Bu esa eng uchqur otning o'rtacha tezligi bilan teng demakdir. Shvetsiyada kulgili qonun mavjud. U mamlakatda fohishabozlik qonun bilan taqiqlangan. Ammo fohishalar xizmatidan foydalanish, e'tibor bering, taqiqlanmagan. Shimoliy Amerikada uchraydigan dunyodagi eng zaharli qurbaqaning zahri, tasavvur qiling, 2200 odamni o'ldirishga yetar ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Turfa olam esa turfa ma'lumotlarni taqdim etishda davom etadi.